Короче. To'xtang. Bitta apandi bo'lgan ekan. Apandi, короче, bir kun, har kuni ishdan kelsa, xotini bir yarim soat, bir soat yo'qolib qolaverar ekanda. Voy voy. Keyin bir kun shunaqa bo'libdi, 2 kun shunaqa bo'libdi, 3 kun shunaqa bo'libdi. Oxiri aytibdi: "Qani, bir poylaychi", debdi, "bir xotinim nima unaqa yo'q bo'lib qolyapti", deb poylasa, orqasidan keyin boribdida, xotini tualetga kirib, bir soat yo'q bo'lib ketibdi. Keyin "E, bila, bu что-то не то", debdida. Keyin borib bitta eshikni ochsa, xotini qo'shni devoriga ko'tini tutib turgan ekan. "E, bila, xotin, nima qilyapsan bu yerda?" desa, "E, dadasi", debdi, "men kallam kuchli, qarang", debdi, "men бумага эконом bo'lsin deb qo'shni devoriga ko'tim tutib turibman, qo'shnini moli ko'timni yalab qo'yapti", debdi. Keyin "O'tirib tur, заебал, aytib olay oxirigacha, eshitib turinglar, iltimos." Uyat emasmi, Fati, uyat Jim, emasmi? короче, Ya, jim o'tiring. Jim, ey. Ha. Короче, keyin bir kun eri ham tualetga kiribdi, qarasa, бумага qolmabdi. "Ha, qani, men xotinim ko'tini tutib turuvdi, men ham bir qilaychi", deb bir ko'tini tutib, "Voydod, voydod", deb baqirib chiqibdi. Keyin "Ha, dadasi, nima bo'ldi?" desa, "Seni qo'shnini moli ko'tingni yalab qo'ygan bo'lsa, menga shaqini tiqib oldi", deyapti ekan. Kulish, ko'tlar.